dasturimizni yana mahalliy xabarlar bilan davom ettiramiz o'zbekiston respublikasi mehnat qonunchiligiga ko'ra ishchi va xodimlar bir yilda bir marta ish haqqi saqlangan holda mehnat ta'tiliga chiqish huquqiga ega bunda ta'til muddati ish joyi va mehnat sharoitlariga qarab 18 kundan 48 kungacha bo'lishi mumkin ammo ba'zi mehnat jamoalarida bir necha yillab mehnat ta'tili olmagan xodimlar ishlab yurishibdi ularning aksariyati <Sessizlik> o'z huquqlarini bilmaydi yoki ish beruvchidan talab qila olmaydi bunday hollarda xodimga kompensatsiya to'lab berilishi lozim jizzax viloyati zarbdor tumanida o'n to'qqiz yil mehnat ta'tili berilmagan xodimga tuman adliya bo'limi ko'magi bilan sakson million so'm kompensatsiya undiriladigan bo'ldi o'sar umrzoqov bir ming to'qqiz yuz sakson oltinchi yildan buyon Zardor tuman sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limida vrach bo'lib mehnat qildi mehnati davomida unga o'n to'qqiz yil mehnat ta'tili berilmadi har gal tuman bo'limida o'sar umrzoqovdan boshqa vrach yo'qligini aytib mehnat ta'tili berilmagan ikki ming yigirmanchi yil pensiyaga chiqqach tanishlaridan mehnat ta'tiliga chiqmagani uchun kompensatsiya to'lanishi kerakligi haqida eshitib zardor tuman adliya bo'limiga murojaat qildi va unga o'n to'qqiz yil uchun sakson million to'qqiz yuz yigirma sakkiz ming sakkiz yuz so'm kompensatsiya undirib beriladigan bo'ldi ikki ming o'n to'qqizinchi yilgacha sakson oltinchi yil oralig'ida mehnat ta'tillariga chiqmagan oilarimiz ham yilarimiz ham bo'lgan ekan chunki o'sha paytda bizda kadrlar mutaxassislar vrachlar yetishmasligi natijasida o'shanda bo'limda bu bir o'zim ishlaganligim sababli o'sha paytda shu mehnat ta'tillari berilmagan so'raganman endi mehnat ta'tillari o'shanda berilmagan kadr yo'qligi uchun uchunsu shu şu sababdan mana o'zimizni zardor tuman adliya bo'limiga olinmagan mehnat ta'tillariga kompensatsiya pullari undirib berishda yordam so'rab murojaat qilganman mana shu murojaatim mana hozirgi kunda qoniqtirildi zardor tumani adliya bo'limi boshlig'iga mana shu yerda ishlayotgan mutaxassislarga shu o'zini minnatdorchiligimni bildiraman rahmat mana shu fuqarolarning har bir kelayotgan arizalari shikoyatlarini hammasini shu o'z vaqtida hal qilib berishyapti o'zbekiston <imitation> respublikasi prezidentining 2018 yil 13 uchinchi apreldagi o'zbekiston respublikasi adliya vazirligi faoliyatini yanada takomillashtirishga doir tashkiliy chora tadbirlar to'g'risidagi pq 36-66 sonli qaroriga muvofiq fuqarolarning huquqlari erkinliklari va qonuniy manfaatlarini huquqiy himoya qilish bo'yicha choralarni amalga oshirish adliya bo'limlarining asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi shu munosabat bilan zarbdor tumani adliya bo'limi tomonidan zarbdor tuman sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limi xodimi umrzakov o'sar xudoyberdiyevichning ushbu tashkilotdagi bir ming to'qqiz yuz sakson oltinchi yildan ikki ming o'n to'qqizinchi yilgacha bo'lgan mehnat faoliyati uchun foydalanilmay qolgan mehnat ta'tillari uchun kompensatsiya undirib berishni so'rab qilgan murojaati o'rganib chiqildi o'rganish natijasiga ko'ra mutaxassislarning xulosalari olinib fuqarolik ishlari bo'yicha zarbdor tumanlararo sudiga umrzokov o'sar xudoyberdiyevichning manfaatida sud buyrug'i olish to'g'risida ariza kiritildi va foydalanilmay qolgan ta'tillar uchun jami sakson million to'qqiz yuz yigirma sakkiz ming sakkiz yuz so'm kompensatsiya undirish to'g'risida sud buyrug'i chiqarildi aslida mehnat ta'tilisiz ishlash har bir viloyat va tumanlarda turli mehnat jamoalarida kuzatilishi mumkin bu kabi holatlarda avvalo o'z huquqini bilish shuningdek tegishli davlat organlariga murojaat qilish zarur ammo o'z xohishi bilan ta'tilga chiqmaslik va keyin kompensatsiya talab qilish bundan mustasno adliya tizimida jismoniy shaxslar bilan birga yuridik shaxslar uchun ham yuridik xizmat ko'rsatish markazlari faoliyat yuritib birgina zarbdor tuman adliya bo'limi yuridik xizmat ko'rsatish markazi faoliyatiga nazar tizim samarasini ko'rsatmoqda zarbdor <laughs> tumanida yuridik xizmat ko'rsatish markazida shu bugunga qadar yigirma bir mingdan ortiq hujjatlar buyruq va shartnomalar kelib tushgan bo'lib ularga zarbdor <laughs> tuman yuridik xizmat ko'rsatish markazi tomonidan huquqiy xulosalar berilgan zarbdor <laughs> tuman yuridik xizmat ko'rsatish <laughs> xodimlari tomonidan shu kunga qadar <laughs> oltmish oltita tashkilotga yuridik xizmat ko'rsatib kelinmoqda yuridik xizmat ko'rsatib kelinish davomida tashkilotlarning davo arizalariga talabnomalar va shunga o'xshash bir qancha sud ishlarida ishtirok etadi bundan tashqari zarbdor tumani irrigatsiya bo'limi tomonidan suv yetkazib berilib lekin suv mablag'lari uchun pul to'lanmaganligi uchun oltita fermer xo'jaligiga undirilmagan summalar uchun sudga davo arizalari kiritilib yigirma milliondan ortiq pul mablag'lari sudning hal qiluv qarori tomonidan undirib berildi adliya bo'limlari tarkibida faoliyat yuritayotgan yuridik xizmat ko'rsatish markazlari bugungi kunda yigirmaga yaqin davlat tashkilotlari hujjatlarining qonunchilikka muvofiqligini ekspertizadan o'tkazib xulosalar berib kelmoqda